Bo'lmasa manga ro'molni ham yasab bering, judayam chiroyli chiqarkan, dedilar. Kiyim yasab bergan mijozimiz uyga kelib kiyib ko'rganlarida, man buni ro'molli variantini ham yasab bera olaman desam, bo'lmasa manga ro'molni ham yasab bering, judayam chiroyli chiqarkan, dedilar. Keyin man uni yasashga kirishib ketdim. Zich qilib qiling faqat, judayam orasi yaqin bo'lsin deganlari uchun man judayam zich qilib qildim, tekkizib tekkizib. Uni ham onlayn darsligimga video darslik qildim. Bunga yana qo'shimcha qilib sumka ham yasayapman. Sumka qanaqa chiqarkin deb hayron qolyapsiz. Inshaalloh, uni ham video qilib joylayman. Profilimga obuna bo'lib qo'ying, yangiliklarni o'tkazib yubormaysiz. Yuz shaklini chiqazib olganimdan pastlarni qilishga kirishib ketdim. Ular aytdilar, bir qarich pastda uzunroq bo'lib tursin, yaxshi chiqsin, dedilar. Keyin video tashlaganimda, voy, chaqqonoyim, judayam zo'r chiqibdi, dedilar. Sizlar ham o'zinglar baho beringlar, judayam yaxshi chiqqan. Agar yasashni o'rganmoqchi bo'lsangiz, prof kursimga yoziling. Prof kursimda buni to'rt xil yasalish varianti bor. Bundan tashqari, паяльник смола larni ham o'rganishingiz mumkin. Manga obuna bo'lishni unutmang. Izohlarda ro'mol haqida fikringizni yozib qoldiring. Shunaqa narsa olgan bo'larmidingiz? Pulga olgan bo'lardingiz? Kommentariyada yozib qoldiring.